Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va kanalimizga kuzatib borayotgan aziz muxlislar. Hozir men sizlarga bugun shiflera guli haqida gapirmoqchiman. Va yana agar videomiz yoqsa, albatta like bosinglar, kommentariya yozib qo'ygizinglar. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'lishni unutmanglar. Hozir bu shiflera gulimizni ko'pchilik qizlarimiz so'rashganda, barkadan ko'paytirganmisiz, ko'paytirgandingiz deb ko'paytirganmiz o'tgan yili. Barklari ildiz chiqargan, ularni ham bir qator sizlarga ko'rsatib ketaman. Hozir endi men shiflera gulimni ko'rib turgan bo'lsanglar, mana uchtasini bittaga ekkanman. Mana uchtasi bittada, lekin bo'yini ko'rib turibsizlar mana. Yarım metr bo'lib qoldi bo'yi. Shoxlamaydi. Agar shifler gulingizni kesib turmasangiz, men ataylabdan sizlarga ko'rsataman deb buni hech ham kesganim yo'q. Mana ko'rib turgan bo'lsanglar, mana shoxlagani yo'q, faqat o'sib ketyapti. Nimagaki buni ham kesib yonidan ko'payt. Qanaqa qilib ko'paytiriladi deb so'raganlar ham bo'ldi. Suvga qo'yib ko'paytirsangiz ham bo'ladi. Prямой tort keksak ham bo'ladi. Perlitda ham juda ham yaxshi ildiz chiqaradi. Shiflera juda ham oson. Bunday aytganda bizda beor gul deyiladi. Xuddi mana shunday gul shiflera. Hozir endi men kesadigan bo'lsam, mana. Men gulim ko'rib tursizlar, mana yarım metr. Endi men hozir buni kesaman desam, kesganimizda albatta mana bu joydan kesishimiz kerak bo'ladi. Tagidan hech yo'q deganda to'rtta shoxini, bakini sanab qo'yamiz yonidan chiqarish uchun. Albatta baki bor joydan shox chiqaradi, mana. Kesib oldim. Keyin mana yana. Xuddi mana shunday. Bundan ham to'rtta. Где-то to'rtta, beshta qo'yib turib, mana kesib qo'ysak bo'ladi. Mana gulimiz shunday holatda qoladi. Biz bularni mana chirinka qilib olamiz. Hammasini chirinka qilamiz. Bundan hozir biz mana bu yonidagi eng tagidagi shoxini olib tashlashimiz kerak bo'ladi. Va bakkadan ko'paytirsak ham bo'ladi. Uni ham ko'rsataman sizlarga. Hozir endi kesganimizda biz hech yo'q deganda ikkita bakini qo'yib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Tagidan bittasini olib tashlaymiz. Mana. Mana endi buni tayyor chirinka bo'lib qoldi. Buni ikkita bakini nima qilib qo'ysak bo'laveradi mana. Endi buni ustida tagidagi bakini olib tashlashimiz kerak. Keyin bakidan chirinka qilganda albatta qaranglar, sizlarga men bir narsani o'rgatib qo'yay. Bakini o'zini olganimizda agar mana bunday bo'lib chiqsa, bu ham ildiz chiqaradi, lekin bu shox chiqarmaydi. Men o'zim qilib ko'rdim, shox chiqarmadi, ildizlari bor. Garshokka ekib qo'yganman, kutyapman 1 yildan beri, lekin shox chiqarmadi. Hozir buni biz nima qilib, hozir sekingina tindog'imiz bilan ko'chirib olamiz. Boshqa narsa bilan olsak, zaholab qo'yishimiz mumkin. Mana. Mana shunday qilib. Mana shu joyi qolish kerak bo'ladi gulga. Mana shu joyi. Bundan keyin yana bu ildiz chiqaradi. Mashetadan ildiz shox chiqarar ekan. Shoxi mana shu joydan chiqar ekan. Bundan ham akkuratni qilib olsanglar bo'ladi yana ham. Bunisini kesib qo'ysak, mashetga qolish kerak ekan. Shunda mashetdan shox chiqarar ekan. Bo'lmasa bu ildiz chiqaraveradi. Mana bunisi ham ildiz chiqaraverar ekan. U shox chiqarmas ekan. Men proba qildim. Ko'rsataman hozir. Lekin keyin buni kesgan joyimiz olib tashlaymiz. Mana bo'ldi. Endi buni mana shunday qilib qo'ygizib, chirinka qilib qo'ysak bo'laveradi. Shu bo'yi bilan. Buni bu yog'iga kesaman desangiz, mana bu joyi yumshoq bo'ladi-da, u ildiz chiqarmaydi. Suvga qo'ysangiz ham, yerga eksangiz ham, perlitga eksangiz ham u chirib ketadi, ildiz chiqarmaydi. Shuning uchun mana shunday qilib chirinka qilsak bo'ladi, ko'rib turganingizlar. Endi qolganini ham yana bir bor ko'rsataman sizlarga. Mana bunisini kasoy qilib kesib qo'yishimiz kerak har doimgidek. Mana chirinkamiz mana tayyor. Keyin yana buni ham hozir mana bunisini olib tashlasak bo'ladi. Bu bakini olib mana shunday qilib olishimiz kerak bo'ladi. Shunda mana bu joydan shox chiqaradi. Bo'lmasa uni kichkina kesib oladigan bo'lsak, jo'la shox bakini sindirib olsanglar, undan shox chiqarmas ekan. Mana hozir buni mana bu joyi bunday ushlab ko'rganimizda bilamiz, pishganmi pishmaganmi. Hozir buni mana bu joyi pishgan. Sizlarda ba'zan pishmagan bo'lishi mumkin. Shuning uchun u ildiz chiqarmay qoladi. Bu pishgani uchun men mana bu joydan kesib olsam bo'laveradi mana. Buni ham chirinka qilamiz, buni ham chirinka qilamiz, ikkalasini ham. Hozir endi qolganlarini ham ko'rsataman. Mana buni ham qasov qilib albatta kesamiz. O'tkin narsa bilan kesishinglar kerak bo'ladi. O'tkin narsa bilan kessanglar albatta ildiz chiqaradi. Mana. Hozir bu shoxini olib tashlaymiz, bakini. Mana. Bo'ldi. Endi buni biz xohlasak suvga qo'yishimiz mumkin. Xohlasak tort ekishimiz mumkin. Albatta ildiz chiqaradi, 100% ildiz chiqaradi. Agar siz pishgan shoxini chirinka qilgan bo'lsangiz mana. Shiflera guli o'zi suvni juda ham ko'p ichadi, juda ham ko'p xohlaydi. Bir kunda bir mahal albatta suv quyishingiz kerak bo'ladi. Kun issiq bo'lsa bir kunda ikki mahal suv quysangiz ham bo'laveradi. Ildizlari juda ham
keng nima bo'lib ketadi, tarqalib ketadi va u juda tez o'sgani uchun uni tez-tez suv qo'yishingiz kerak bo'ladi. Hozir endi buni torfga, oddiy torfga eksak ham bo'ladi, suvga qo'ysak ham bo'ladi. Men har xil yo'li bilan ildi chiqartirganman. Hozir biz buni torfga ekib olamiz. Oddiy torfga ekamiz. Mana kesib olgan tayyorchiligimiz. Menda bu ko'pchilik so'raydi, siz torfingiz qanaqa? Bizda agrobaltda sizlarga ko'rsatganman. Universalni grunt ishlatsanglar ham bo'ladi. Uni farqi yo'q. Oddiy qumda ham ildiz chiqaradi. Agar sizda bunda yo'q bo'lsa, suvga qo'ysangiz ham ildiz chiqaradi. Uni hech ham farqi yo'q. Mana bostikdagini yaxshilab gulimiz ekkandan keyin mana buni ham ekamiz. Albatta yonidan shoxlar chiqaradi. Bo'ldi. Buni ham yaxshilab bosib qo'y. Endi bunga suv quyib qo'yamiz. Su qo'yamiz. Mana. Bo'ldi, suvdan qo'ydik. Endi agar sizda bo'lsa, karnivinli suvdan qo'ysangiz bo'ladi, karnivin bilan. Bo'lmasa, oddiy suvda ham bo'laveradi. Buni albatta paketga solib qo'yamiz. Paketga solib, tepliçka qilib qo'yamiz. Azgina gullar o'zini yo'qotadi, unga hijolat bo'lmaysizlar. Buni kichkinalik uchun men mana shunday qildim. Uni ustidan yopsak ham bo'laveradi. Uni hech qan farqi yo'q. Mana bakilarni ehtiyot qilib bog'lab qo'yamiz. Buni hech qachon ochmang. Qachonki shu qilganingizdan keyin 30 kun bo'lsa, 1 oy deganda keyin ochsangiz bo'laveradi. Buni sin ustidan kiygizib qo'yamiz paketni. Mana bo'ldi. Mana bu joydan bog'lab qo'yamiz. Az gene mana shunday qilib, tagidan bog'lab qo'yamiz, havosi chiqib ketmasligi uchun. Mana. Bo'ldi, buning ham tegmaymiz. Suv ham qo'ymaymiz, tegmaymiz ham, hech narsa qilmaymiz. Mana shunday turadi. Ekib qo'ydingizmi? Bo'ldi, 1 oygacha tegmaydi unga. Qaramang, ham hech narsa qilmaydi shunda. Yaxshi. Ildiz chiqaradi. Siz ochib qaraversiz, ochib qaraversiz, baklar qurib qoladi. Keyin mana bu gulingizga endi buni kesib qo'ydim, ildiz chiqar, yonidan shoxlar chiqarmaydi deb hijolat bo'lmaysiz. U albatta shoxlar chiqaradi. Hozir men sizga bittasini ko'rsataman. Meni ko'rsating. Mana ko'rib turgan musiyalar shoxlari juda ham ko'p chiqargan. Men har doim shularni kesib, shulardan ko'paytirganman. Menda o'zi aslida bir dona sheflere edi. Bir dona sheflerdan mana shuncha qildi. Mana yaqindagina kesgandim, ko'rib turgan musiyalar. Mana yonidan ikkita chiqardi. Qancha tez-tez kesib uni ko'paytirib tursanglar, sheflere guruhlar shuncha biz tilimizda aytganda pompoq bo'ladi, dumaloq bo'lib juda ham chiroyli o'sadi. Agar bu gulni kesmasangiz o'sib ketaveradi, o'sib ketaveradi, baklari visunaqoy bo'lib xunuk bo'lib qoladi. Undan tez-tez kesib ko'paytirib tursangiz mana shunday chiroyli formaga kiradi. Hozir sizlarga men o'tgan yili chirinka qilgan baklarimni ko'rsataman. Baklari ildiz chiqargan uni. Hozir shularni ko'rsatmoqchiman sizlarga. Mana o'tgan yilgi baklarimiz, bularning ildizlari bor. Hozir sizlarga men ko'rsataman. Mana ildizlar chiqargan. Buni o'tgan yili men suvda ildizlatganman. Agar kanalimiz muntazam kuzatib borayotgan bo'lsanglar, bilasizlar albatta. Mana. U mana yonidan hech qanaqa shox chiqarmayapti. 1 yildan beri shunday turibdi. Buni menga ko'pchilik yozdi, menda ham xuddi mana shunday bo'ldi. Mana bu xatomiz biz gulimizni bakini sindirganimizda o'zimiz xato qilganmiz. Shuning uchun men sizlarga ko'rsatdim, bakini qanday qilib sindirish kerak. Mana shundagina u yonidan shox chiqarish mumkin. Mana 3tasini men bittaga qilib ekib qo'ydim. Hali ham kutyapman yonidan mabodo shox chiqib qolsa deb, lekin mana chiqarmayapti hali ham. Shu ildizlari juda ham yaxshi. Keyin men sizlarga aytganimdek, bakini sindirganinglarda hushyor bo'linglar. Bakini sindirganingizda mana bunday holda bo'lish kerak bakini yoni. O'zini mana shox chiqaradigan joyi bilan. Agar mana bunday qilib sindirib olgan bo'lsangiz, u xuddi mana shu mening gulimga o'xshab ildiz chiqaradi, lekin shox chiqarmaydi. Men buni tekshirib ko'rdim. Hozir endi sizlarga mana buni ko'rsataman. Mana xuddi shu partiyadan cheringa qilyapman, shu bakdan cheringa qilyapman-da, mana shu o'sha eski bakki. Hozir sizlarga ko'rsataman deb anchadan beri kutdim. Mana yonida o'zini o'sha sharigi bilan bo'lganligi uchun, mana yonida o'zini mana bunday narsasi bilan bo'lgani uchun, pochkasi bilan bo'lgani uchun u mana shunday yonidan shox chiqardi. Men qolganlar mana bunday qilib sindirib ildiz chiqartirganim uchun ular yonidan shox chiqarmadi. Mana shunday bo'lib o'sib ketdi. Shuning uchun shoxini sindirganinglarda albatta e'tibor beringlar. U mana bunday pochkasi bilan bo'lish kerak yonida. Shu nimasi bilan bo'lsa, pochkasi bilan bo'lsa, keyin yonidan shox chiqarar ekan. Men buni tekshirib ko'rdim. Mana
Bir donası, lekin şunday çıkardı. Avvalgi eski videolarımızda bor, uni ko'rsatganman qanday bo'lganini. Sizlar ham xuddi mana shunday qilib ko'paytirsangiz bo'laveradi. Shefleradan вообще qo'qish kerak emas, u juda ham oson ildiz chiqaradigan gul, shuning uchun mana shunday qilib ko'paytirsangiz bo'laverar ekan, hurmatli obunachilar. Ko'rib turgan bo'lsanglar, ikkita bakligi va yonidan chiqargan mana shoxi. Xijolat bo'lmasam bemalol chiringa qilsanglar bo'laveradi mana. Ildizlari ko'rib turganingizdek, mana ildizlari bilan juda ham yaxshi. Sizlar ham chiringa qilib, mana shunday qilib nima qilsanglar bo'laveradi. Bu oq narsalar bizda perlit. Biz torfga perlit qo'shib ishlatamiz. Bu ushni perlitlarni qo'shib ishlatamiz. Shuning uchun ko'pchilik so'raydi, torfingizda oq narsa bor ekan deb. Bu ushni perlitlar mana perlit ko'rib turgan bo'lsanglar. Qo'rqmasdan mana shunday qilib chiringa qilsanglar bo'laveradi. Mana yana bittasini ko'rsatsam, mana ildizlari chiqargan. Shu 1 oy chiringiz ektizmi? Xuddi mana shu holda 1 oy qolish kerak. 1 oydan keyin uje ochsangiz bo'laveradi. Keyin shefleranni mana ko'rib turgan bo'lsanglar, menda suv sal kamroq bo'lsa ham, ular o'zini tashlagani yo'q. Biz bularga bir kunda bir mahal yengil albatta suv beramiz. Hamma gullarimizga bir kunda bir mahal albatta yengil suv beramiz. Sizlar ham xuddi mana shunday qilib bir kunda bir mahal albatta yengil suv bersanglar bo'laveradi. Hurmatli obunachilar, mana men rezultatini ham ko'rsatdim sizlarga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.